bugungi voqea biroz boshqacharoq tasavvur qiling dengizni bo'yida bir qiz tongda quyosh nurlarida yalangoyoq qumn ustida yuribdi hayotida nimadandir norozi Nimandir o'zgarishini istaydi o'zi turgan joydan bir 20 metr u turgan bir kafeda xizmatkor bo'lga yani, ofitsiant bo'lib ishlaydi qaytarkan kafega qaytarkan qaradiki tongdan ertalabdan xo'rindalar keldi kafega qarasa chap tomonda bir yoshi qirqlardan oshgan elliklarga yaqinlashib qolgan bir odam va yonida e, yosh yaş, ancha yosh bo'lgan bir ayol e, ularni o'zaro munosabatidan ma'lumki e, yosh bir oila deylik bilmayman kafe xizmatchilarini qo'lida qog'ozi bo'ladi va ular u qog'ozga porandalarni buyurtmalarini yozib oladi adashmaslik uchun almashtirib yubormaslik uchun yozib olishadi qiz borib daftarni olmoqchi bo'ldi lekin fikrdan qaytdi bor yo'g'i ikki kishi bo'lsa eslab qololmayman eslab qolishga urinaman men buni uddalayman dedi va bordi xush kelibsizlar dedi nima istaysizlar dedi odam aytdi nima bor dedi har narsa bor odam yonidagi ayoliga qaradi nima istaysan ayoli qizga qaratdi shirinliklarda nima bor dedi hammasi bor dedi masalan dedi nima istaysiz u bor bu bor bu bor sana qiz aytdi men napoleon istayman dedi qiz ho'p dedi ichida takrorlab qo'ydi ayol napoleon istayapti keyin bu orada gapni erkak kishi oldi men qanaqadir kuchliroq narsa yeyishni istayapman bilmadim go'sht sizlarda dedi stek bormi dedi bor stek tayyorlaysizlarmi albatta tayyorlaymiz qanaqasi bor har qanaqasi bor o'rta pishgan bo'lsinmi xom pishgan bo'lsinmi yaxshi pishgan bo'lsinmi qanaqasi odam o'ylab turib aytdi o'rta pishgan bo'lsin qiz ichida takrorladi bu odam o'rta pishgan stek xohlayapti ichkilik nima ichasizlar qiz aytdi choy ichsammikin dedi shirinlikni orqasidan choy qanday bo'larkan dedi yo'q limonad ichsammikan dedi kofe icha xolaymikin yo'q mayli choy ichaman dedi yalpizli choy olib keling dedi ho'p dedi erkakka qaradi siz nima istaysiz ichishga dedi xullas olam bir uni ichaman dedi keyin fikridan qaytdi keyin buni ichaman dedi, yani dedi. De dedi. Yok, dedi. Ki, yana fikrdan qaytdi xullas oxiri bir to'xtamga keldi suv ichaman dedi qiz ichida takrorladi erkak suv ichishni istayapti dedi eslab qolish kerakku hammasini qo'lida qog'ozi yo'qku endi bularni buyurtmasini olib kelaman deb yo'lga chiquvdiki qarasa yana uchta xo'rindi kelibdi yigitlar jo'shib turgan yani, yigitlar ularni oldiga bordi xush kelibsizlar dedi bularni ham eslab qolaman dedi nima istaysizlar dedi birinchisi shoshmay turing hozir aytamiz dedi yonidagisi bilan nimanidir gaplashib turdi qiz kutdi turib ularni boshida keyin qiz yana so'radi nima istaysizlar dedi qahva ichamiz dedi qanaqa qahva ichasizlar birinchi yigit aytdiki men amerikano ichaman qiz aytdi qanaqasi bo'lsin kichigi o'rtasi kattasi qanaqa bo'lsin qancha bo'lsin o'ylab turdida yana yonidagi bilan nimanidir gaplashdi va aytdiki o'rtasi bo'lsin dedi yaxshi dedi ikkinchisiga o'tdi ikkinchisi bu orada telefonda gaplashishni boshladi siz nima ichishni istaysiz dedi bir daqiqa kutib turing dedi u ham kutib turdi u kutib turguncha dedi qizi keyingisidan nima istashini so'rayi dedi siz nima istaysiz dedi kapuchino dedi faqat achchiqroq bo'lsin dedi kapuchino achchiqroq shakarli bo'lsinmi shakarsiz bo'lsinmi farqi yo'q dedi farqi yo'q shakarli bo'lsin xullas qiz eslab qolishga urinyaptida ular nimani hammasini birinchisi amerikani o'rta ikkinchisi kapuchino e ikki hissa shakarsiz shakarli hammasini eslab qolishga uchinchisi telefonda gaplashib bo'ldi yaxshimisiz dedi men qahva ichmayman men choy ichaman dedi qanaqa choy ichasiz dedi limonli choy ichaman qiz o'yladi bu limonli choy ichadi xullas ketdi bordi yo'lda ketar ekan kafega kirishda o'ng qo'lda bir odam o'tirgandi u odam qizim dedi labay otaxon dedi bir piyola suv dedi ho'p dedi kirib ketdi ichkariga kirdi barmenni yoniga bordi barmen so'radi nima buyurtma berishdi dedi qiz bir qarasa hammasi esdan chiqib nima istayotgundi birinchi qiz napoleoni dedimi choy ichaman dedimi bilmayman olmayapti. Yondagi erkak nima istayotgundi Steak dedi o'rta pishganmi yo ya yaxshi pishganmi Xomroq bo'lsin dedimi nima dedi xullas qiz qarasaki orqasida hamma narsani esdan chiqadi ya'ni aniq eslolmayapti eslayapti umumiy narsalar lekin aniq qaysi nima buyurtma berdi kapuchino dedimi amerikani dedimi shirin dedimi shirin shakarli dedimi shakarsiz dedimi qanaqasini istayapti buni oxirigacha eslolmadi va bu orada barmendan gap eshitib oldi nega yozib olmading nega daftaringda olib bormading nega haqqing bor senga bu boshidan kelganingda tayinlangan emasmidi shu hozir bir muammo chiqsa ishdan haydalasan degan bir xarxashi boshlandi qiz oynadan qarab hammasini bir bir eslashga tirishdi aytdiki napoleon shirinlik ichadi yalpizli choy erkakka ya, o'rta pishgan steyk ichadi suv birinchi erkakka amerikano bu yigitlardan birinchisiga amerikano u bo'lsin o'rta ikkinchisiga oddiy choy limonli bo'lsin uchinchisiga kapuchino ikki hissa shirinliksiz hammasini esladi qaradi va xursand bo'ldi esladim uddaladim buni men hali ishga yariyman men hali ko'p narsa qila olaman mana eslayman dedim esladim yozmasdan hammasini eslayman deb o'zimga shart qo'ydim va buni gap eshitib bo'lsa ham biroz kechikib bo'lsa ham esladim dedi va juda qiyinchilik bilan esladi ammo hammasini barmen hammasini tayyorlab berdi hammasini patnisga solib olib borar <laughs> <laughs> ekan qiz ichida aytdi shu hozir <laughs> shuni alishtirib bersam nima bo'larkin dedi menku bular <laughs> nima buyurtma berganini amallab bo'lsa ham esladim ammo bular nima buyurtma qilganini eslay oladimi dedida unisinikini bunga bunisinikini bunga almashtirib qo'ydi ya'ni birinchi borgan juft bordiku erkak va ayol shirinlikni erkakni yoniga qo'ydi stekni ayolni yoniga qo'ydi xuddi shunday choyni ham almashtiruvdi ular pinagi ham buzilmadi nega nimaga bunaqa qilyapsan men buni istamogdim bu bunga bu bunga demadi e'tibori ham keldi yigitlarni oldiga amerikano deganini oldiga kapuchinoni qo'ydi choy deganini oldiga amerikanoni qo'ydi kapuchino istaganni oldiga choyni qo'ydi va ularni ham pinagi buzilmadi xuddi o'zlari shuni buyurtma qilganday olib iste'mol qilishni boshladi hayotda juda ko'p bo'ladi bunday ayniqsa restoranlarga borsangiz odamlarni o'zini tutishi oliftalik qilishlari go'yo butun boyagicha degani e, narsa o'zi aniq lekin e, hamma kofelarni turini bilishligini bildirish uchun hammasini sanab chiqishlar o'sha e, xizmatkorlarni noqulay ahvolda qoldirish uchun e, ularni e, uning qanaqa buning bunaqami buning shirinmi buning tuzi qanaqa yaxshi pishirasizlarmi yomon pishirasizlarmi shirinliki o'ziz qaysini taklif qilasiz ya'ni bunaqa e, muomalalar bilan o'zlarini uh, qanaqadir bir muhimroq kiborliroq ko'rsatishga urinishlarni guvohi bo'lasiz' o'sha uh, restoran kafelarga kirganda o'n besh daqiqa kuzatingda atrofingizda odamlarni uyiga borsa nima deydi kecha solgan quruq choyli choyni choynak ustiga qaynagan suv qu'yib ichadiganlar restoranga borsa choylarni turma turini farqini so'rab qoladiganlar bordi men aytmoqchimanki biroz nosamimiy davranish bo'ladi tutun bo'ladi odamlar tomonidan xullas kalom qiz aytdiki yoq dedi bularga farqi yo'q ekan dedi va shuncha uringan boyagi eslashga uringani paytidagi iztirobidan ichida bir g'ashlik bo'ldi ular arzimas ekanku buni o'zlari ham bilmasekanku bu nima buyurtma qilishgan deb turuvdi kirib ketayotganda qarasa o'ng qo'lda bir odam yuragini changallab jonsiz yotgan keyin tez yordam keldi aniq bo'ldiki u odam dorisini ichish uchun ulgurmagan dorisini ichishga ya'ni va yurak xurujidan vafot etgan qiz hech qachon u odam bir piyola suv so'raganini eslolmadi shu qadar band ediki o'zini kimligini nimaga qurbi yetish yetmasligini xotirasi kuchli kuchsizligini aniqlash bilan atrofdagi odamlarni utumlarini aniqlash bilan barmen bilan munosabatda muammo chiqishini oldini olishga shu qadar ko'p kuch sarfladiki eshikka kirishdagi odamni qizim bir piyola suv ber deganini unutdi va umrini oxirigacha qaytib eslaolmadi biz ham hayotimizda xuddi shunaqamiz uni qilishim kerak u muhim bu muhim bu muhim o'sha yerda eng muhim narsa bir piyola suudi undan ham eng muhimini aytaymi undan ham eng muhimi o'sha qiz daftarni olib buyurtmalarni yozish edi agar u doimiy vazifasini to'g'ri bajarganda bu muammolarni birortasi bo'lmasdi u hammasini bu nima istaganini darrov aytgan va u cholni ham suv istaganini unutmagan bo'lardi biz ham hayotda juda ko'p narsalarga e'tiborsizlik oqibatida ko'p muammolarga o'zimiz tushamiz va hech qachon nima uchun bu muammolarga tushganimizni sezmaymiz atrofimizdagi odamlarga qilinishimiz biz tomonidan qilinishi kerak bo'lgan ozginagina bir turtkini bir yordamni bir qo'l cho'zishni bir yaxshi so'zni unutganimiz uchun ularni hayoti barbod bo'lib ketayotganini izidan chiqib ketayotganini vayron bo'layotganini ko'rmaymiz biz istaganimizcha o'zimizni oqlashga va hech qachon eng alam qiladigan va hech qachon kimnidir hayotini izdan chiqarib yuborganimizni bir umr sezmaymiz hatto kimnidir hayotiga ki, nuqta qo'yganimizni eslolmaymiz lekin biz o'zimizni qanchalik muhimligimizni qanchalik iqtidorimiz borligini qanchalik hali kuchda ekanligimizni o'zimizga isbotlab yashayveramiz orqamizda nima bo'layotganini bilmaymiz bu hikoyani aytishdan maqsad ham shu gohida biz uchun eng ahamiyatsiz ko'ringan narsa eng ahamiyatlisi bo'ladi biz ahamiyatli deb qarayotgan hamma narsasi hamma narsamiz bir chaqaga arzimaslik biz bir chaqaga arzimaydi deyayotganimiz hayotimizdagi asosiy vazifamiz bo'lishi mumkin mana shunaqa bu haqida o'ylab ko'rishimiz kerak unutmasligimiz kerak bo'lgan narsa mana shu